Nima bo'lgan? Shu dalbog'arim og'riydi, so'ng shundan oyoqqa beradi, oyog'im ishlari qon bormaydi. Turkmanistondan kelganmiz. Turkmanistondan kelding. Og'riqlar yo'qmi? Şeyda bor, mana qarang hozir. Birinchi kirishingiz bu. Ha. Mana shunaqa quyruq. Ko'ringchi. Yo'q. Ha? Nima? Og'riq yo'q deyman. Qo'yib yubordimi? Turkmaniston qayerdan? Charji oblasining Charshang rayonidan. Ismingiz nima? Ism Juma. Ha? Qalay bo'ldingiz aka hozir? Yaxshi. Yani yurib ko'ringchi. Birinchi seans bu. Mana. Oyoqning ostida qon bormaydi mana shu. Hozir qalay bo'ldi hozir? Hozir isitda bo'lyapti birdan. Issig'lik kelyaptimi? Ha, Yengillashdingizmi? yengillashdi. Allohdan mandan sal pal ilg'asa qo'nmang.